Xorazm viloyati Urganch shahridamiz. Azza массажный magazinga keldik, do'stlar. Adresimiz Xorazm viloyati Urganch shahri. Buyog'imiz Райцентр bozor bilan. Райцентр bozorga qarab turgan дом ning tiyinida joylashgan, do'stlar. Buyog'imiz Darital. Darital tarafdan kelishda o'ng tarafimizda bo'ladi, do'stlar. Bizani Azza massaj kreslo magazinimizda массажный kreslolarimiz mavjud, массажный kravatlarimiz mavjud, беговой дорожка larimizni har xil turidan mavjud, 20 xildan ortiq. Butun tanamiz uchun foydalanishimiz uchun массажный kichkina massajyorlarimiz mavjud. Shu bilan birgalikda velotrенажерlarimiz ham mavjud. Kreslolarimiz 7 million 400 dan boshlanib ketaveradi. Массажный kravatlarimiz Kravatlar ham bor. Bularni eng arzonlari 15 million 900 dan boshlanadi aksiya bahosida. 1 million 464 ming. Avval 1 million 850 ming bo'lib turgan ekan. Aksiyaga tushibdi, do'stlar, bular. Tanamizni hamma joyini ishlatishimiz mumkin bo'lgan kichkina massajyorlarimiz mavjud bo'ladi. Ko'z uchun, masalan, bu modelimiz. Даже ko'z uchun ham. Ava, ko'z uchun ham bor. Bu tizzamiz Yo'q. uchun Tizzalar o'rniga massajyor bo'ladi. Tizzamizgacha bo'lgan masofada Ha, tizzagacha. ava, massaj atadi. Bu modelimiz airbag bilan, masalan, airbaglar chishib, Chishadi. Eng arzoni 2 million 200 dan boshlanadi 2 million 200 dan kichkinalarimiz. boshlanadi. Eng Ava. kichkinasi. 11 million 900. Ya'ni eng zo'ri bu? Yani Ha, full eng variantdagi. Full varianti bu. Ha, biz. Voy, zo'r ekan ay bu. Bu variantimiz 2 million 900 so'm ekan, ha, скидка ga tushibdi. Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Bugun 4 fevral, haftani 3 kuni. Ko'rib turganlaringizda bizlar Aboy Mkados dehqon bozoridamiz. Mol bozorini, qo'y bozorini tushirib bo'ldik. To'q bozorlarni tushirdik, do'stlar. Endi dehqon bozor tushiramiz. Dehqon bozoridagi produktlarning narx navosi bilan tanishamiz. Valyuta kursidan kelsak, dollar kursi ko'tarilib boradir, 1215 bo'ldi. Rubl kelsak, rublimiz 152, 150 86. Tangaga kelsak, tangamiz 23. Yevroga kelsak, yevromiz 1415 bo'ldi. Kanalimizga toza kirganlar bo'lsa, obuna bo'lib turmanglar va layk bosishni unutmanglar. Sizdan hech ketmaysizlar. Xulosa narsa layk, подписка и комментария, do'stlar. Главный 124 kanaliga obuna bo'linglar va shu kanalimizga obuna bo'linglar. Bozor kanaliga. Sizlar bilan men har doimgidek Sardor Sobirov. Ketib boshladik unda. 13 14. Assalomu alaykum. Mana 12dan qizil. Buni nerdan olmasi bu sari olma? Chetdan chetga o'xshaydi. Chetdan kelgan. Mazasi yaxshi. Ha, buni olma ne? Bular Choy deyman, ne deydi? Urganchniki u. Urganchniki necha so'm? 12dan. 12. Belgilarning qizillar? Qizillar 8 ming, 9 ming, Eng arzoni necha so'm? 5 ming so'm. Eng arzoni 5000 so'm. Shirin. Mazasi yaxshi. Ha, gap yo'q. Limonlar necha so'mdan bo'ladir? Limonlar 45 dan. 45 kilosi. Mandarinlar? 28, 18. 18 28. Ko'proq olsak arzonroq beramizmi? Oo, yetishib beramiz. Telefon nomer? Telefon nomer 97 179 20 23. Ko'proq olsangizlar arzonroq beramiz deyapmiz. Sut necha so'm, сестра, sut? Savdosi keldi. Ne u 20dan? Assalomu alaykum, ota. Yaxshimisiz, yaxshimisizmi? Ha, belchami? Neniki, ko'mirdiki. Ha, 20dan. O't 40dan ne? 230. Ketmanni zo'ri kelibdi ku. Necha so'm ketman? 130. Gap yo'q. Bellar qamabdi ku. Belar sotib. Yaxshi. Boltalarni? Boltalar 310 tap deganim bor. Mana voy bu. Voy bu. O'ta yaratan narsa. Nerdan topdingiz ay buni? O'roqlarni necha so'mdan? 130dan ego bu. Ego. 130. Qaytmaydi bu, ha? Kanapanada. Ha, qo'yib, endi prujina qatlamdan Yusi bor? Bu yoqda prujin, bu yoqda ikkinchisi. Prujin? Prujindan ishlangan. Prujindan ishlangan. Boshqurishdan prujin, Resorundan deydi. Prujindan. Ha, prujindanmi? Oho, prujindan ham bo'ladi deysiz onda. Prujin qattiq bo'ladi, ha? Egodan qattiq bo'ladimi? Ha? Egodan. Ego bir qator. Bir qator, ha? Sezonda bir marta chiysan bu, chiysa. Ha. Bu marta chiyolmaysan. Sezonda. Bir sezon o'tkazadi. Ey, gap yo'q lekin. Telefon nomeri aytib qo'ying. Qanchadan buni? 130 so'm. Telefon nomeri aytib qo'ying. 93dan. Zakaz olib qolish mumkin. 719 34 66. Mana bolta, o'roq. Hamma narsa yasaydi ekan. Ko'paytaman, xudo xohlasa yozga chiqaman. Ko'paytiring, ko'paytiring buni. Ko'paytasam o'yla, mollar dasturmadi bunda. Mana go'sht chopar degan, mana go'sht chopar. Go'sht chopar 120 so'm. Uch baravardan chiqargan. Молодец, gap yo'q. Bu necha so'm bo'lsa berasiz? Assalomu alaykum. Bir ishlanchadan bo'ladir. 7,5 manat ishlar. 7,5. Mazali bir. Nukus. Brilliantdan yaltirab. Oh, yaltirab turishini qaranglar buni. Buni ne? Ikkovi birmi? Bir hammasi. Ikkovi ham? Yedan. Shuvidan Shu ham bir. Sechkani? uchdan. Uchdan. Arzonroq beramizmi buni? Yo bulardan ayirma. Ko'proq olatan bo'lsa kelishtirib beraveramiz. Bir xaltalab olsak. Ichidan beramiz. 7dan beramiz. 6,5dan ketdik. Bo'laveradi. Bir xalta. Telefon nomer? 93dan 451 29 00. Zvon etaverasizlar. Arzonroq beraman deyapman. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, yaxshi turibsizmi? Sovqangiz yaxshimi? Harmon, yuzim qanchadan bo'ladir? Yuzimdan 12dan. 12. Nerdiki bu? O'zlarimiznikimi yo nenikimi? Vodiy tarafdanmi? Endi bilmayman, Urganchdan olingan. Urganchdan olingan. Mandarinlar ne? Mandarinlar 18 20, mo'lar 30 28 beryapti. 28, ha. Aralari 18 dan. Olmalar ne? Olmalar 5 ming, ertalar 15, 10 ming shunday har tur baholar. Ha, har tur bahoda. Arzonlar ham bor ekan, qimmatlar ham bor ekan. Anorlar qancha so'mdan bo'ladi? Anorlar 14dan. Anorlar 14. Ko'proq olsak ne yashikka? Arzonroq beraveramizmi? Kelishiladi. Telefon nomer qoldiramizmi? Telefon nomeri shart emas. Emasmi? Kelaverishlar deysizmi? Lazer necha so'mdan bo'ladi lazer? Hozir 11dan. 11. Hozir buni Nukuslar ne? Bu elangan bilan 7,5 mingdan. Rangimi? 7,5 mi? Nukus baho. Nukus ham shu baho 7 beramiz. 7,5 marta bilan. Elangada yaxshi ekan. Lazer ham yaxshi. 5,5 mingdan ham bor bir degan bilan. 5,5 dan ham bor. 5dan beraveramiz. Yaxshi. Qizg'in tur bu. Qizg'in tur. Ha. Buni ne? Shechkami bu? Kubik degan narsa. Kubik mana. Sechka baho berib turibmiz 3000 so'm. Ha. 3000 so'm. Tutash, qatg'ash, govsiga ketaveradi. Ha, shundalar ketaveradi, almashtirib. Budalar ne? Budoyni 4 aytib turibmiz, xaltaga 38 berib turibmiz. 38. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, yaxshisizmi? Sovqan yaxshimi? 4000 so'm somay. Buni ne? Aralashgani? Bu avoy, Xorazmdan yanday. Chiqim Iyi. qilgan shalom 2000dan aytib turibmiz. 2000. Birinchi marta. Yeton, yeton. Budaymi? Ko'proq olsak arzonroq berasanmi? Buday Buday ma- 38 37 beramiz. Budaymi, nima, birinchi Buday kelishib beramiz. Telefon 99dan 054 0098. Buday yeton buday ova. Barini uch berish Emas, uch ham turlashmaydi. 37 beraman xaltasi. 37. Sechki bor mana, keyin 3000 so'm bor. Mana sechki bor. 5 5dan. Turib necha so'm? Yesang sen 2,5. Yaxshi, mazasi yaxshimi? Yeb ko'rib olaveramiz. Kartoshka qanchadan ketyapti? 6,5. Mazasi yaxshi. Qo'chqor necha bo'pti? Assalomu alaykum. 3,5 oldik, 3,5. 3,5? Ha, молодец. Qo'chqormi, qo'yma bu? Qo'chqor. O, yaxshi. Zo'r baho bo'pti, чётки. Ulli. Pomidor bodring qancha so'mdan bo'ladir? Bodring 30dan, pomidor 30. Pomidor necha? 20 mi? 50 deb eshitdim. Hayron bo'ladimi? Namorod bo'lib ketdimi deb. Ha. Piyozlaringiz ne? 4,5, 2. 4,5, ana 2. Gashiringiz necha so'm? Gashi 1800. 1800. Yaxshi, sori gashir. Assalomu alaykum. Ha? Assalomu alaykum. Ha, olmalaringiz nechadan bo'ladir? 10, 11. 10 11. 6. 6 dan ham bor. Kartoshkalaringiz ne? Kartoshkalar 7dan. 7. Eng u irisi. Yukon bir yerga местный ariq harakat. Ari qora, bu местный, o'zlarimizniki. Lobiya ne? Yo'llar 15dan. Klasi 15. Ha, bo'ladi. Xudodan bersin. Irisi ne? 7. Irisi 7. Karamlar ne? Karamlar 4,5. Eniga o'xshaydi parnikniki. Yaqinda turganga o'xshab turibdi. 200 dan bersangiz bering. Bering, bering, molni boqsin. Qalay? Ishlayapsizmi? Normal ishlar. Chaqirsin. Mollarga so'rab olsa edi. Havo. Bering, hammasi ketdi. Bilsizmi? Hammasi qolganmi shu? Yo bormi? Yo'q, ko'p deydi mashina bu. Yo, ko'pmi? O, yuboring shunda bu 100 so'm deb o'tirasizmi? Havo, yaxshi shuni aytaman. Крупный savdo keladimi, kelmaymi bunday? Keladi. Keladi, ha? Ha. Qovunlanchasi bundan bodir? Qovunlar 2 15. 15 Mazasi yaxshimi? Yaxshi. Kichkina tuynaga o'xshaydi ko'bisi. Necha so'm alanga? 7. Ha, nechadan ketadi bular yeri? 6 dan ketaveradi bu. Ha? Bo'ladimi? Kachillar nechadan botir? 1800. Bular 8-dan, bular 5-dan, bular 10 so'mdan, bular 8-dan 12. Narshoti ne? Assalomu alaykum. 18 beradi. 18 so'm. Ha, местный. Местный narshoti. Kartoshkalar 6,5 deyapti. Чеснок necha so'm ekan? 20. 20 so'm. Yaxshi baho. Gashillar nechadan bo'ladir? Kashi xalta 1800. Xaltaga 1 million, xaltaga 1800. Ha, kiloga 2 deyapti. Mol gashillar necha so'mdan bo'ladir? 1300 dan bor. 1300 dan. Maydasam bor, resam bor. Maydasam bor, arsam. Eriklar necha so'm? So'm. 10 15dan. 10 15. Qaysisi 10, qaysisi 15? 15, 15dan. Mana ikkovi 10dan. Mana ha, bu yoqdagi yaxshiroqmi deyman ha. Yo'q, bunalar 10dan, bunalar 15dan. Ha, mana irisi 15dan. Bunalar 10dan. Assalomu alaykum, mosh necha so'm? 15. Neni? Чеснок? 15. Bu da 15. Mayda qilib. Koreyskalar bilan necha so'mdan bo'ladir? Ha? 4000dan. A kadilar ne? Kiloga 3dan. Hozir hali tugamabdi bu. Uni chertak bo'lib turibdilar g'o. Assalomu alaykum. Nechadan bo'ladir raketlar? 100 mingdan issiq raketlar. Ey, gap yo'q. Женский o'xshaydi hammasi. Jemperlar nechadan so'mdan bo'ladir? 170. Ana ne? 280. Nechadan ketdi? Mashinangiz, assalomu alaykum. 15, salom. 15 dan. Rahmat, o'zi yaxshimisiz? Ey, bor bu. Yashillaringiz nechadan? 1500, 2000. 1500, 2. Ha? Kursdoshlar ko'ribdi. Ko'rganda ne o? Nereden ko'ribdi ular? Yo'q, nerede o'tirib ko'rgan? Bir-birini tirgab turadi, mana o'tirgandan keyin magazinda turibdi. Ava. Aytib qo'yingda, 3-kun shu yerda bo'laman. Atak meni magazinim bor katta. Ay, ya, maqtangan bo'ladi. Nechadan bo'ladi ko'ylaklaringiz? Berib turibsiz. Nodir ayt. Ko'ylaklar hammasi 50 50 ming so'mdan. Motoboylar 180 ming bo'ldi. 180. 180 bugun tushdi. Ishtonli bu, ha? Двойка. 100 ming so'mga tushib qoldi. 100 ming so'm. Nima o'zi bu? Kurtkami? O, ichi issiq ekan uni, yaxshi. Gap yo'q. Ko'ylaklar 50 dan. 50 dan Оптом baho. Оптом. Оптом dan ham arzon bu. Voy voy. 3 ming so'mga qo'ydilar. 50 mingdan beraveraman, 50 ming. Toza vajmahi bular? Voh, Etiketkasi bor. Nechadan kerak bo'lsa пачка. Ha. Пачка si bilan. Молодец, gap yo'q. Arzon ekan buni, kelaverasizlar. Bular 180 bo'ldi. 180. Двойка. Allah 180 ga tushirdim, bunalar 50 mingga tushirdim buni. Ana. Gap yo'q. Qara, qara, qara. Hammasini sotib ko'raman. 100 ming so'm. Necha so'm ekan go'sht? Assalomu alaykum. 120. 120. Bu suyakmi bu, ne bu? Ya, suyakning o'zi ketdi. 80 dan. Ijonlar ne? Ijonlar 140. Go'shtchadan Botir, assalomu alaykum. 105 Hop, 105? Hop, 120 dedingiz-ku. Mana 120, mana 105. Ha, bu yani siyirniki. Siyir emas, o'giz bu. Hop. Bunaqa go'sht, ana shu go'sht yaxshi ekan lekin. Bugungi-da bu. Ha. 300 kiloluk o'gizni og'zidan aslatib qo'yibdi. Ha, shu buni свежий deb ko'rib turibdi lekin zo'r. 120, 110 deb yotirman. Ijonlarni 105. Ijonlar 140 ta. 140 dan. Gap yo'q. Moylarimiz 50. Moylar 50 dan. Yaxshi. Jadam Botir go'sht, assalomu alaykum. 120. Suyaklarini? Suyaklari 80. Shamadan bilasan? Shamadan bilaman. Shamadan ketdi. Olib tashlading endi. Olib tashlama, нормальный. Nechadan ketyapti чеснок? 25 30. Eng maydasi 25 mi? Men tushiravermayman. Kartoshkalar nechadan bo'ladir? Assalomu alaykum. 6,5, 7,5, mazali kartoshka. 6,5 7,5. Kesib qo'yganingizdan ma'lum sap sari ekan, chotga yotibdi. Yaxshi mazali kartoshka. Ha. Gashillar nechadan bo'ladir? 1500 dan. Qalasan, va alaykum salom. Kartoshkalar nechadan bo'ladir? Kartoshka 6,5 dan, mesni kartoshka endi 7,5 beramiz. Misni 7,5. 7,5, mo 7 ham beramiz. 7. Bunlar 6,5 dan. Havo. Qora kartoshkalar. Mashlubilarni Mashina 18 dan, lobiyalar 20 dan beramiz. 18, lobi 20. Mayaklarni Men 1200 dan 1500 gacha. 1200 dan 1500 gacha. Assalomu alaykum. Siz yaxshimisiz? Yaxshimisizmi? Sog'liqingiz yaxshimi? Свежий gashillar necha so'mdan bo'ladir? Siznikimi, siznikimi? Bir-birlaringizni qilasizlar. Ha, 2dan. Ha. Kadilarni? Kedilar 3000 so'm kilog'i. Kilosi 3000 so'm. Bu ham shu baho chiqadi 2dan. Ha. Assalomu alaykum. Qanday un bu? Necha so'm jigar un? 12 so'm. Yashildan 1500 dan dedi. Assalomu alaykum. 1000 dan ketdi xaltasini. Ketaveraman? Yitan gashir, ha? Maydasi yo'q. Palov pishirib yeb ko'ring bor. Ha. Qizil gashir ekan bu. Ana jo'yi gashir. Sarisi yo'qmi? Sarisi yo'q. Ha, oranjevый bor ekan bu. Nechadan ketyapti piyoz? 2,5 dan. Oqni? Assalomu alaykum. Oq 4,5 dan. 4,5 deydi. Necha so'm susalar? Mana kichikroqlari 30 dan kelishtiramiz. 30 dan. Arg'i ulqonim 35 dan. Buni ham kelishtiramiz. Buni ham kelishtiramiz. Kelishib beraveradi. Oo, kelishib bering, kelishib. O'lchadim. O'lchadi yana bir o'lchadim. So'mkani savdosi keldi o'xshaydi. Uchyotir-ku. Keldi. Ko'katlar necha so'mdan bo'ladir? Salatlar. 5 dan javob bo'ladi. Bovi 5 dan. Tomatlar ne? Tomatmi ne bu? Litri 10. Tomatmi yo achchimi? Ya tomat, achchali. Tomat. Ha, achchi bu yoqda. Piyoz 4. Shuning bilan yakunlaymiz o'xshaydi. Kanalimizda toza kirganlar bo'lsa, obuna bo'lishni unutmanglar do'stlar. Va mutlaqlardan bosib beramiz. Sog' salomat bo'ling. Mol bozorimiz, qo'y bozorimiz главный kanalimizda chiqadi. 124 TV kanalimda. Bu yoqqa da o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Sog' salomat bo'linglar.